Jozef Demio bolaligidan sho'x, quvnoq bola edi. Ammo 22 yoshida Jozefning hayoti ostin-ustun bo'lib ketdi. Tungi smena ishidan uyiga qaytayotib, rulda uxlab qoldi. Mashinasi portlab ketib, badani kuydi. Jozef ota-onasi parvarishiga muhtoj bo'lib qoldi. Barmoqlarini kesishdi. U labi, ko'z qovog'i va qulog'idan ayrildi. Most people with that amount of burns, they don't survive. Buncha qattiq kuygan odam kamdan-kam tirik qoladi. Unga mos donor topish ehtimoli 100-6% edi. A proper donor for him. Shunga qaramasdan o'tgan yil avgust oyida donor topildi. Jozefning yuzi va qo'llarini almashtirish jarrohlik amaliyoti 23 soat davom etdi. Unda 140 shifokor qatnashdi. Bu dunyodagi 3-chi ana shunday jarrohlik amaliyoti bo'ldi. Endi oynaga qarang. Jilmaying. Hamma narsa qimirlayapti. Og'zingizni kattaroq oching. Jozef yangi yuzi va qo'llariga 5 oydan beri o'rganyapti. The primary goal for him was to gain his independence. Uning asosiy maqsadi mustaqillikka erishish. U o'zining vazifasini hayratlanarli darajada yaxshi uddalayapti. U ortga chekinmoqchi emas. Sog'ayish qarorida qat'iy. Hozir o'zim ovqat yeya olayapman. Hordiq kunlari ham mashq qilyapman. Men yana normal hayotga qaytdim. Maqsadim ota-onamning uyidan yana o'zimning uyimga chiqish. U menga ikkinchi hayotni bergan odamning yaqinlariga qanday minnatdorlik bildirishni bilmayman deydi.